seni kumsak akşam çağıda. Hicran koşar iken hararet, ulguda yeni müştak bulup men. Vısalinge yok çağı taqat, sağın gende izlep bir nişan. Kabrin tamam min alaman yol, kiltirer deyin minge bir zaman. Endi har çağ min iltaman gül. Meni bar hayat sandirdin şah. Yorug' dunyodagi hayotim o'zing. Men uni nogahon tark aylaganda qoldirgan paytim u bayotim o'zing. Yodingdami ilk bor biz ko'rishgan chog'. Borliq ko'nglimizday munavvar edi. U olam, u osmon, u yashnagan bog'. Go'yo baxtimga teng muyassar edi. Umrim bir on sindi, ayro o'tmadi. Sochlarimga qo'ndi tola tola oq. Yillar seni mendan yiroq qilmadi. Yillar ikkimizni etdi yaqinroq. Kun, kun emas, sher bahsi. Qo'shaloq sham kabi yonmasak agar, ko'zlaringdek qaro kechalaridan top, yuzlaringdek yorug' subhidan qadar. Shoiram, sen boiz qoldim hayotda. Jonim kiprigingda ayladi makon, ko'zlaringda ko'zlarim, qalbingda qalbim, vujudingda o'zim bo'ldim namoyon. Toliging ming bulbulday jo'shib sayrasin. G'amu hasratlarni aylagin barbod, sen shunday yayraki olam yayrasin. Mening ruhim bo'lsin desang shod. Bu oqshom porillar dil nuringizda. Didor baxt nasib yana siz bilan turibman azizlar huzuringizda. Hamon utloq ko'ngil yorug' yuz bilan. Ikkita ko'zimga ikki qorachiq. Munisim xulkarim, alpim omonim. Shirin nabiralar hayotdan tortiq. Har biri joniga payvanddir jonim. Hamon e'tiqodim haqiqat haqdir. So'zlayman yuzimni tutib Ka'baga. Yimira olmaydi o'tkinchi taqdir. Osuda o'tadi ruhim abadga. E'zozlar, ardoqlar uchun tashakkur. Aslisiz oftobim, men ziyosiman. Tonglaringiz kulsin, dorilomon, xur, baxt.